Akalar, bu mashinani olish uchun nima ish qilish kerak, qayerda ishlash kerak, qancha pul topsam bu mashinani olsa bo'ladi? Kommentar fikrlarni yozib yuboringlar. Mani shaxsiy fikrim, manimcha, ko'proq ehson qilish kerak. Bundan tashqari ota onani duosini olib, ota onaga o'sha eng yaxshi narsalarni, yaxshiliklarni qilish kerak. Birov dilini ortmaslik kerak. Manimcha, shunda bundan ham zo'rini olsa bo'ladi. Nima deysizlar, kommentar fikrlarni yozib yuboringlar. Equinoximiz 23-yil, тонировка si bir qolgan, порог i yumshoq archa, balonlari bor, benzin mashina, 87 ming yurgan, toza, 23 472 akalar, sotiladi. Ekranni tagiga nomer yozib qo'yaman. Olsa bo'ladimi, yo'qmi, kommentar fikrlarni yozib yuboringlar. Birga olmoqchi bo'lgan do'stingizga tashlab qo'ying. Birgalikda qop qora mana shunaqa tiniq, чёткий sidan olishlik nasib qilsin. Bizni kuzatib borayotgan har bitta obunachimiz eng kamida, eng bo'lmadi deganda, mana shunaqa Equinox 472lik пробег bundan ham ozroq чёткий lar minib yurishlik nasib qilsin, akalar. Kommentar fikrlarni yozib, bizni kanalimizga obuna bo'lib, Equinox sohtar ekan do'stlarni jo'natib qo'yinglar. Sog' bo'linglar.